Onangni emgir, ota mehnatda ulkayibdi. Ota mehnatda ulkayibdi. Bundan 20 yil oldin ul ko'rdim deb xalqqa osh beribman. Undan ko'ra uxlab qolavermabman. Святой. Assalomu alaykum. E, Satimxon, bugun ertaroq kelyapsizmi uyga? Ko'chada situatsiya shunaqa-da. E, situatsiyanga situatsiyam. Undan ko'ra bu plastikdan darrov naqd pul qilib kel. Kreditlarimizni to'lashimiz kerak hali. Bo'ldi, hadda cho'g' ko'proq ish qilib. Chach-pachingni og'izib yur. Shu nimadir не то mo'limda. Alo. Jonim. Ko'rishaveradigan joyi lekin. Ha, endi bitta ikkita joydan kelib qoldi-da. Jonim, anu Malibuni qo'ying. Undan ko'ra ikki xonali uy olib bering menga. Ikkalamiz yolg'iz maza qilib yashaymiz. Siz uchun men dunyolarni ostin-ustun qilaman. Raktaka tum tum, rakataka tum tum degan joyida o'g'lim, ha, dunyoni osti usti qilguncha uydagi o'tinlarni toshib. Ha, qizim, uy kerak bo'lib qoldimi? Ha? Lo'mingni qara, o'zi bir-birdan tepasida kirayotganlar bilan turibdi-yu. Ha? Otangni puliga kayf qilishni o'rgatib qolma, ber baqa. Baqa ber! Ya meni tanlaysan bugundan boshlab. Ya mana shu o'rdaklovni tanlaysan. O'rdaklov. Ajab sirlar. Tushundim, ulim. Tushundim, men ul tarbiya qilmabman. Otalar bor, otalarning naqshidir. Otalar bor, o'rdak lo'ndan yaxshidir. Qaniylar homid? Pajarakalangni ersin, xavf xatarlardan ehtiyot o'nglar. Kema o'lim, kutmadim, umuman kutmadim, kema. Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao.